Men bir Sharqiyoda peshin o'qidimdir. Necha yil o'tib ketdi bilmayman. Shunga charchaganman, lishni tajriba. Shunga charchaganman, asabam charchagan, fiziski ham charchaganman. Muhammadamin domla bir bet Qur'on o'qib beradi peshindan keyin. Bilasizmi, shuni bilgan qo'l ko'tarib qo'yinglar. Bir bet Qur'on o'qidi. Ishonasizmi? Obnovleniye oldim. F5. Yangi olib qoldim, charchoq ketdi jismoniy. Ha, maranli charchoq ketdi. Yangi olib qoldim. Men atay to'xtab, domlaning oldiga borib, rahmatda minnatdorchilik bilib qo'yib chiqib ketdim. Bir bet domla chiroyli o'qiydi Qur'onni, bilasizlar. Yangilandim. Aytingchi, agar shoshilmayotgan bo'lsangiz, domla bir bet Qur'on o'qib bersa, eshitib o'tirishlik ibodat emasmi? Savob emasmi? A, chiqib nima qilyapsizlar? Kim sabshini jo'natdi kim? Kimdan eshitib sabshini keldi kim? Qanaqa prikol chiqdi kim? Degandan ko'ra Qur'on eshitgan yaxshi emasmi? Undan tashqari masjidda o'tirishlik musulmon odamga. Qanaqa hadis bor edi? Masjiddagi musulmon qanaqa edi? Suv kabi emas. Suvdagi baliqdek. Endi munofiq odam qanaqa? Musulmon.